Mamlakatimizning shimoliy g'arbiy qismidagi 166.6 ming kvadrat kilometr maydonda joylashgan Qoraqalpog'iston Respublikasi ulkan iqtisodiy ijtimoiy salohiyatga ega. Keyingi 2 yilda bu yerda bo'y ko'rsatgan o'zgarishlar nayinki hudud infratuzilmasi, balki ushbu manzilda istiqomat qilayotgan 1.861 mingdan ziyod yurtdoshlarimizning hayoti, kundalik faoliyatida ifoda topyapti desak, sira ham mubolag'a emas. Bularning bari albatta davlatimiz rahbarining murakkab tabiiy iqlim sharoitiga ega Oral bo'yi mintaqasidagi ko'p ming sonli hamyurtlarimiz hayotini yanada yaxshilash, ular uchun yanada keng qulayliklar yaratish, zamonaviy korxonalar barpo qilish, hudud turmush tarziga mos samarador loyihalarni hayotga tatbiq etish orqali yangi ish joylarini yaratishga alohida e'tiborni anglatadi. Prezidentimiz o'tgan yili 2 marotaba, ya'ni yil boshi hamda oxirida mazkur hududga tashriflari chog'ida bu borada muhim vazifalarni belgilab bergan edi va ularning ijrosi doimiy e'tiborda bo'ldi. Natijani qoraqalpog'istonliklar o'z hayotida sezmoqda, o'zgarishlardan qoniqish hosil qilyapti. Qisqa vaqt ichida odamlarni yillar davomida qiynab kelayotgan, hal qilishning aslo iloji yo'qdek ko'ringan muammolarga birma-bir oqilona yechim topilmoqda. Joriy yilning o'zida obod qishloq davlat dasturi doirasida hududdagi 30 ta qishloqda qurilish va obodonlashtirish ishlari olib borilishi natijasida yaratilayotgan shart-sharoitlar odamlarda ertangi kunga ishonch, hayotdan rozilik tuyg'ularini mustahkamlamoqda. Boshqacha aytganda, asfalt yotqizilayotgan yo'llar, zamon talablariga mos tarzda qurilayotgan va ta'mirlanayotgan maktablar, maktabgacha ta'lim, tibbiyot muassasalari, juda og'riqli nuqta bo'lgan ichimlik suvi, gaz, elektr masalalarining hal etilishi barcha hududlar qatori qoraqalpog'istonliklar turmushiga ham yorug'lik olib kirmoqda. Joriy yilning o'tgan 9 oyi mobaynida sanoat yo'nalishida 32 ta, qishloq xo'jaligida 13 ta, xizmat ko'rsatish va servis sohasida 44 ta loyiha amalga oshirildi. Bunday misollarni yana ko'plab keltirish mumkin va ular izchil davom ettirilmoqda. Yana shunisi e'tiborliki, davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan turli yo'nalishlarda olingan daromad hududlarning o'zida qoldirilayotgani natijasida bu yil Qoraqalpog'iston byudjetida katta miqdordagi mablag' qolmoqda. Albatta, uni oqilona yo'naltirish yaqin istiqbolda hududda yanada katta o'zgarishlar kutilayotganidan darak beradi. Prezidentimiz har gal hududga tashrif buyurganda olib borilayotgan keng qamrovli ishlarni ko'zdan kechirib, yangi loyihalar muhokamasiga alohida e'tibor qaratmoqda. Davlatimiz rahbari Qoraqalpog'istonga bu galgi tashrifi chog'ida dastlab Nukus xalqaro aeroporti binosini rekonstruksiya qilish bo'yicha olib borilgan ishlarni ko'zdan kechirdi. Bu yerda yurtboshimizning o'tgan yilgi tashrifi chog'ida bergan topshiriqlari asosida katta hajmda qurilish, montaj va jihozlash ishlari amalga oshirildi. Aeroport terminali kengaytirildi. Natijada hozirda haftasiga 12 ta mahalliy, yana 1 ta xalqaro reysni amalga oshirish imkoni yaratildi va soatiga 400 nafar yo'lovchiga xizmat ko'rsatilmoqda. Mamlakatimiz rahbari chet ellik turistlar oqimining ko'payayotganligini hisobga olgan holda xizmat ko'rsatish sifati va sharoitlarini yanada yaxshilash bo'yicha mutasaddilarga zarur ko'rsatmalar berdi. Vatanimizning eng shimoliy hududi hisoblangan Mo'ynoq tumanida 30 mingdan ziyod aholi istiqomat qiladi. Prezidentimizning 2017 yil 28 fevraldagi Mo'ynoq tumanini iqtisodiy rivojlantirish va aholi bandligini ta'minlashga doir chora-tadbirlar to'g'risidagi qaroriga asosan bu yerda umumiy qiymati 26.2 milliard so'm bo'lgan 56 ta loyiha amalga oshirildi. Shu tufayli 750 ga yaqin yangi ish o'rinlari yaratildi. 101 km ichimlik suvi tarmoqlari tortilib, mavjud ko'p qavatli uylar mukammal va joriy ta'mirdan chiqarildi. Qoraqalpog'iston tarixi va madaniyati davlat muzeyining Mo'ynoq filiali yangi binosi, ekologiya muzeyi qurib foydalanishga topshirilishi bu yerda qisqa vaqt ichida bo'y ko'rsatgan o'zgarishlarga yana bir misol bo'la oladi. Davlatimiz rahbari ushbu maskanga tashrif buyurib, tuman hayotiga doir bir qator muhim loyihalarga alohida e'tibor qaratdi. Taqdimotda ta'kidlanganidek, kelasi 2019 yilda Mo'ynoqda joriy yilga nisbatan ancha salmoqli ishlar bajariladi. Boshqacha aytganda, umumiy qiymati 248 milliard so'm va 2 million dollardan ziyod 31 ta loyihani hayotga tatbiq etish ko'zda tutilgan. Misol uchun, sanoat sohasida 12 ta, qishloq xo'jaligida 5 ta, xizmat ko'rsatish yo'nalishida 14 ta tashabbus amalga oshiriladi. Prezidentimiz tumanning mavjud salohiyati, bu yerda yashayotgan mehnatkash va olijanob insonlarning ham yaxshi yashashga haqli ekanligini ta'kidlab, juda muhim va tarixiy ahamiyatga ega yana bir tashabbusni ilgari surdi. 2 yil ichida 20 ta 4 etajlik uy quramiz. Yangi posyolka qilamiz. O'zbekiston mustaqilligini posyolkasi bo'ladi.
Detsat ham xususiy bo'ladi yerda, maktab ham xususiy bo'ladi. Eng zamonaviy Toshkentdagi yangilik qilgan bo'lsa, o'sha yangiliklarni berga olib qilamiz. Qoraqalpog'istondagi eng namunaviy infratuzilma qilamiz. Bu yerga turistlar dunyodan keladi. Qoraqalpog'iston sharoitlarini yurtalarga qilamiz. Mo'ynoqdan madaniyat Nukusga boradi. Yangi Mo'ynoqni markazini qilamiz. Davlatimiz rahbari shuningdek Mo'ynoqning mavjud salohiyati, tabiiy imkoniyatlaridan foydalanib, ichki bozorga kerakli mahsulotlar ishlab chiqarish bo'yicha topshiriqlar berdi. Masalan, Mo'ynoq atrofida qamish ko'p, uni qayta ishlaydigan zamonaviy korxonalar tashkil etib, bozorbob qurilish materiallari tayyorlash mumkin. Hududning yana bir imkoniyati baliqchilik. Baliqni qayta ishlash esa yanada foydali. Mo'ynoqda chorvachilik, ayniqsa bu joylarning iqlimiga tez moslasha oladigan echkilarni ko'paytirish, parandachilikni rivojlantirish istiqbolli hisoblanadi. Yurtboshimiz shular haqida o'z fikrlarini bayon etar ekan, echki junidan mahsulot tayyorlash shu yerlik xotin-qizlar uchun qo'shimcha ish o'rni bo'lishini ta'kidladi. O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi Orol bo'yi xalqaro innovatsiya markazining hududda ilmiy tadqiqot va amaliy ishlar ko'lamini kengaytirish, ekotizimni yaxshilash, tadqiqotlar va innovatsiyalarning ilg'or tajribalarini joriy etishga qaratilgan loyihasi haqida so'z borar ekan, davlatimiz rahbari u avvalo Mo'ynoq aholisi manfaatlariga xizmat qilishini hisobga olib, loyihani ro'yobga chiqarishga zarur sharoitlar yaratish, bu yerda akademiklarimizning faoliyat ko'rsatishligi yuzasidan ko'rsatmalar berdi. Beruniy tumanida oftalmologiya va diagnostika bo'yicha yuqori talablarga javob beradigan yiliga 5000 bemorni davolash mumkin bo'lgan zamonaviy innovatsion klinikani bunyod etish loyihasi muhokamasida mamlakatimiz rahbari ushbu muassasa qo'shni Xorazm viloyati xalqiga ham xizmat qilishi kerakligini ta'kidladi va Mo'ynoqda ham zamonaviy klinika barpo etish bo'yicha topshiriq berdi. Balki prezidentimiz Turkmanistonda bo'lib o'tgan Orolni qutqarish xalqaro jamg'armasining ta'sischi davlatlar rahbarlarining majlisida Orol mintaqasiga tegishli g'oyat muhim tashabbuslarni ilgari surgan edi. Taqdimotlarda ushbu ma'ruzada bayon etilgan vazifalardan kelib chiqqan holda Orol bo'yi hududlariga o'ta chidamli bo'lgan o'simliklarni yetishtirish, ko'paytirish va parvarishlash bo'yicha samarali loyiha taqdim etildi. Uning ahamiyati shundaki, bunday sharoitda butazorlarni ko'paytirish orqali tuzlar tarqalishining oldini olishga ma'lum miqdorda hissa qo'shiladi. Muhokamalar bioxilma-xillikni saqlash va muhofaza etiladigan tabiiy hududlar tizimini barpo etish, irrigatsiya va meliorasiya ishlarini to'g'ri tashkil qilish, aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlashga qaratilgan yana qator loyihalar haqidagi mulohazalar bilan davom etdi. Bugun biz shu davlatimiz rahbariga taqdim qilgan loyihamiz bu Qoraqalpog'iston Respublikasida bioxilma-xillikni saqlash va muhofaza etiladigan tabiiy hududlar tizimini rivojlantirish loyihasi. Bu loyihani asosiy xususiyati shundaki, hozirgi kunda Qoraqalpog'iston Respublikasida 747 ming gektar maydonda muhofaza etiladigan tabiiy hududlar mavjud. Bu o'sha landshaft zakazligi, muz saygachi sayg'oqlarni muhofaza etishga mo'ljallangan suduvchi ko'llar tizimidagi ornitologik zakazligimiz va quyi Amudaryo biosfer rezervat mavjud. Bu mavjud muhofaza etiladigan tabiiy hududlar hozirgi kunda shu Qoraqalpog'iston Respublikasidagi flora va faunani, o'simlik va hayvonot dunyosini faqatgina 1%ini muhofaza bilan qamrab olgan. Loyiha bo'yicha yana qo'shimcha 5 ta muhofaza etiladigan tabiiy hududlar tuziladi. Jami maydoni Qoraqalpog'iston Respublikasi maydoni 19%ini tashkil qiladigan bo'ladi. Shunda shu yangi tashkil qilinadigan muhofaza etiladigan tabiiy hududlar hisobiga Qoraqalpog'istondagi shu Orol bo'yi mintaqasidagi mavjud barcha flora faunani muhofaza bilan qamrab olinadi. Prezidentimiz loyiha bo'yicha bergan topshiriq va qo'ygan vazifalari bo'yicha mana takomillashtiriladi va albatta buning natijasida mana shu Orol fojiasini oqibatlarini yumshatishga katta hissa qo'shiladi. Yurtboshimiz shu yerning man aholisi vakillari bilan uchrashdi. Davlatimiz rahbari olib borilayotgan barcha sa'y-harakatlar inson uning baxt-saodatiga yo'g'rilgani, Mo'ynoqda yaqin 3-4 yil ichida barpo etiladigan yangi shaharcha, zamonaviy qulayliklar, barpo etiladigan yirik korxonalar tumani xalqining farovon turmushi uchun xizmat qilishini ta'kidladi. Mo'ynoq bundan keyin ham shaxsan prezidentning doimiy e'tiborida bo'ladi dedi yurtboshimiz. Ochiq va samimiy muloqotda turli soha vakillari, nuroniylar va yoshlar so'zga chiqib, so'nggi 2 yilda aholi uchun yaratib berilgan qulayliklar, hayotlariga quvonch olib kirgan o'zgarishlar uchun minnatdorlik bildirib, ana shu e'tiborga munosib bo'lish va bu yo'lda astoydil mehnat qilish katta sharaf ekanligini qayd etishdi.
Albatta bunday g'amxo'rlik ertangi kunga ishonch, vatanga sadoqat tuyg'ularini mustahkamlamoqda. Mana bu shinam va yorug' barcha sharoitlar fabrika qayerda qurilgan bo'lishi mumkin. Tuman markazlarida oldindan ijtimoiy infrastruktura mavjud bo'lgan joyda desangiz biroz yanglishasiz. Bu Nukusdan qariyb 70 km uzoqlikda joylashgan Qonliko'l tumanida barpo etildi. Natijada nafaqat ish o'rinlari yaratildi, balki fabrika bunyod etilgan hudud atrofiga yangi hayot kirib keldi. Toza ichimlik suvi, gaz, svet kabi kommunal masalalarda katta o'zgarishlar bo'ldi. Ushbu yirik fabrika loyihasi taqdimoti prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning 2017 yil yanvar oyida Qoraqalpog'istonga tashrifi chog'ida aynan Qonliko'lda o'tkazilgan uchrashuvda bo'lib o'tgandi. Oradan qisqa vaqt o'tdi. Bugun yirik ishlab chiqarish majmui bunyod bo'ldi. Davlatimiz rahbari Qonliko'lda bunyod etilgan paxtadan ipkalaba ishlab chiqarishga ixtisoslashgan ushbu Context Invest korxonasini ham borib ko'rdi. Loyiha qiymati 38,5 million dollarga teng bo'lib, korxonada yiliga 11 ming tonna paxta tolasidan 9 ming tonna, ya'ni 27 million dollarlik ipkalaba ishlab chiqariladi. 652 yaqin yangi ish o'rinlari yaratilmoqda. Mamlakatimiz rahbari korxona mutasaddilari bilan uchrashuv chog'ida ipkalaba ishlab chiqarishda to'liq klaster tizimiga o'tish kerakligini ta'kidladi. Oldin bunday majmualarni tasavvur qilish qiyin edi, harakat qilinsa. O'ylangan rejalar, qachonlardir olisda ko'ringan yutuqlar bugun hayotda, amalda bo'lmoqda, dedi prezidentimiz. Korxonani tez fursatlarda ishga tushirish va bu yerda faqat ipkalava emas, balki tayyor mahsulotlar ishlab chiqarish bo'yicha ham mutasaddilarga topshiriqlar berildi. Umumiy maydoni 10 gektarga teng bo'lgan korxona ishlab chiqarish texnining o'zi 23 ming metr kvadratdan oshadi. Uskunalar Germaniya va Shvetsariyadan keltirilgan va eng zamonaviy. 2017 yil yanvar oyida prezidentimizning tashriflari bo'ldi Qoraqalpog'istonga. Aynan shu Qonliko'l tumaniga bo'ldi. Shunda bizani loyihalar bilan tanishtirdilar. Mana shunda bir ish o'rni yaratdilar, kattaroq fabrika, zavodlar quringlar, bir yangi texnologiyada topshiruv berdilar. Moylada ishni boshladik. Mana ozgina o'tar o'tmas 1,5 yil vaqt o'tdi. Mana o'zingiz ko'rib turibsiz, ishga tushish arafasida turibmiz. Mashtigiligi bir 600-650 ta odamga ish o'rin bo'ladi. Hozirgi nima prezidentimiz yana topshiruvlar berdilar. Klaster asosida qilinglar dedilar. Davomiy bo'lsa yana ish o'rinlari kuchlari ochiladi dedilar. Ish joylarini ochiladi dedilar. Albatta biz bu ishonchlarni oqlaymiz. Hududda 13 mingdan ortiq aholi istiqomat qilishini inobatga oladigan bo'lsak, mana shunday korxonalarning aynan Qonliko'l tumanida barpo etilishi bu aholining farovonligining yanada ortishi, ish o'rinlarining yana yaratilishi deganidir. Bizning maqsadimiz birinchi navbatda paxta tolasini o'zimiz klaster bo'lib yetishtirib, shu yerlardan paxtani mo'l hosil olib, sifatli ipkalava chiqarib, undan keyin uni eksport qilish. Birinchi navbatda biz bu texnikalarni ishlatib, sifatli mahsulot olib, har doim bu ish jarayonida ishlatishga niyat qilamiz. Shu o'rinda Qoraqalpog'istonda yengil sanoat tizimida amalga oshiriladigan loyihalar va bajarilgan ishlarga ham to'xtalib o'tsak. Davlatimiz rahbarining hududga tashriflari mobaynida jami 11 ta korxonani ishga tushirish bo'yicha topshiriqlar berilgan. Bugungi kunda ulardan 3 tasi ish boshlagan, qolganlarida qurilish montaj jarayonlari ketmoqda. Natijalar qanday bo'ladi? Ularning barchasi faoliyat boshlagach yillik ishlab chiqarish hajmi 31600 tonnaga, tayyor tikuv mahsulotlari 175 ming donaga, yaratiladigan ish o'rinlari 2260 taga yetadi. Yanada aniqroq aytganda 2019 yilning so'ngiga qadar Qoraqalpog'istonda yetishtiriladigan paxtaning 90% ni mahalliy korxonalarda qayta ishlash imkoniyati yaratiladi. Yana bir yangilik, Ellikqal'a tumanida faoliyat boshlagan Boston klaster mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan shu vaqtga qadar mamlakatimizga xorijdan valyuta evaziga keltirilgan jinsi matosi ishlab chiqarila boshlandi. Bu ham prezidentimizning tashabbusi bilan hayotga tatbiq qilingan yirik loyihalardan biri. Bu loyiha hurmatli prezidentimiz tashabbuslari bilan qisqa muddatlarda ishga tushirildi. Mana ko'rib turganingizdek, mana shu mato o'zimizni Ellikqal'a tumanida Boston Mega Textil korxonasida ishlab chiqarish boshlandi. Bu mato oldinlari masalan shu bugungacha Xitoy davlatidan, Turkiya davlatlaridan import qilingan bo'lsa, endi mana endi bugungi kunda mana shu o'zimizni Ellikqal'a tumanida yetishtirilgan paxta tolasidan shu matogacha o'zimizda qayta ishlanib, mato shakliga ishlab chiqarish boshladik.
bu yiliga 10 milyon pogonli metrgacha mahsulot ishlab chiqaramiz. Buning paxta tolasini bugungi kunda 8 ming tonna paxta tolasi Ellikqal'a tumanimizda klaster usulida yetishtirilyapti. O'zimizda paxta qaytani ish zavodida qayta ishlanib, o'zimizda ip yigirilib, mana bugun mato holiga olib chiqib kelyapmiz. Qoraqalpog'istonni iqtisodiy jihatdan yanada yuksaltirish, mavjud salohiyatdan unumli foydalanish, eng asosiysi davlatimiz rahbarining avvalgi tashrifi davomida belgilangan vazifalar ijrosi, taqdim etilgan loyihalar, erishilgan natijalarda yaqqol namoyon bo'lmoqda. Prezidentimiz ana shu maqsadda qator loyihalarni ko'zdan kechirdi. Masalan, qizilmiya va boshqa dorivor o'simliklarni yetishtirish va qayta ishlash bo'yicha bir qator amaliy tashabbuslarga qo'l urildi. Davlatimiz rahbari taqdimotlarga e'tibor qaratar ekan, bir yilda nima o'zgargani, qanday natijalarga erishilgani bilan qiziqdi. Taqdimotimizning birinchi yangiligi bugun yangi ishga tushirgan korxonamiz Yevropa bozoriga 100% eksport qilinadi. Qizilmiya ekstraktidan shokoladiya, ya'ni qandolat mahsulotlarini ishlab chiqarish uchun shakarni o'rniga ishlatiladigan ingredient hisoblanadi. Buni biz dekabrdan birinchi eksportini boshlaymiz. 2000 tonna ekstrakt ishlab chiqaramiz. Prezidentimizga shu loyihani bugun taqdim qildim. Bundan tashqari yangi plantatsiyamizni taqdim qildim. O'tgan safar kelganlarida shu masala bo'yicha yordam berishlarini so'ragandim. Biz ekdik yangi turdagi sadkovoy korini. Bugun 5 oyligini tomirini o'zini olib kelib ko'rsatdim. 2 yildan keyin u tomir katta bo'lgandan keyin undan hamma ekstrakt va dori ishlab chiqarib 100% eksport qilamiz. Navbatdagi loyiha Nukus Farm erkin iqtisodiy zonasida amalga oshirilayotgan ishlar xususida bo'ldi. Ma'lum bo'lishicha, ayni kunlarda bu yerda 5 ta yirik loyiha amalga oshirilmoqda. Qarib 21 million dollarlik loyihaning hayotga tatbiq etilishi natijasida turli dori vositalari, tibbiy shprislar, infuzion sistemalar va farmatsevtikada ishlatiladigan eritmalar hamda shisha idishlarni ishlab chiqarish yo'lga qo'yilmoqda. Koreyalik tadbirkorlar Qoraqalpog'istonning Qoraozak tumanida yiliga 3,5 million tonna sement ishlab chiqarishni ko'zlatuvchi 400 million dollarlik loyihani amalga oshirish istagida ekanliklarini bildirishgan. Bu kabi to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalarni shuningdek Beruniy va yana boshqa tumanlarda ham amalga oshirish rejalashtirilgan. Mamlakatimiz rahbari jahon iqtisodiyotiga mos ravishda bugun bank kreditlaridan ko'ra ko'proq xorijiy sarmoyalarni jalb etish masalasi ustuvor ekanligiga alohida e'tibor qaratdi. 2018 yilning yanvar oyida muhtaram prezidentimiz O'zbekiston Respublikasining xorijiy mamlakatlardagi elchilar bilan uchrashuv o'tkazib, shu elchixonalar va elchilar oldida aniq vazifalar belgilab bergan edilar. Mana shu vazifalardan bittasi shu O'zbekiston iqtisodiyotini rivojlantirish uchun xorijiy sarmoyalarni faol jalb etish vazifasi edi. Natijada 2019 yilda biz Qoraqalpog'istonda quyidagi investorlar ishtirokida 3 ta investitsion loyihani amalga oshirmoqchimiz. Bu 3 ta investitsion loyihaning umumiy qiymati 25 million dollar. Bu Nukus shahrida zamonaviy mehmonxona qurish, Taxtako'pir rayonida sog'liqni tiklash markaz, ya'ni pansionat qurish hamda Nukus rayonida qishloq xo'jalik mahsulotlarini qayta ishlab chiqaradigan korxonani tashkillashtirish. Bundan tashqari, o'sha prezidentimiz topshiriqlariga asosan biz Qoraqalpog'istonni rivojlantirish uchun Kuveyt Arab iqtisodiy taraqqiyot jamg'armasining moliyaviy texnik yordamlarini ham jalb etyapmiz. 2019 yilda mazkur jamg'arma tomonidan Qoraqalpog'istonda qishloqlarda namunali uy joylar qurish davlat dasturi doirasida infratuzilmaviy loyihalar uchun 6 million 300 ming dollar moliyaviy ko'mak ajratiladi. Xitoylik investorlar bilan ham hududda mustahkam hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Endi Qoraqalpog'istonda ana shunday manfaatli loyihalar soni yana 14 taga ortdi. 150 million dollarlik loyihalar asosan oziq-ovqat sanoati, qishloq xo'jaligi, farmatsevtika, qurilish materiallarini ishlab chiqarish kabi sohalarni ko'zda tutadi. E'tiborlisi, yaponiyalik tadbirkorlar ham mamlakatimizda yaratilgan qulay investitsion imkoniyatdan unumli foydalanish niyatida. Bu loyihalarning asosiy maqsadi bu Qoraqalpog'iston Respublikasiga to'g'ridan-to'g'ri investitsiyalar jalb qilgan holda loyihalarni amalga oshirish. Qizilmiyani qayta ishlash yoki dorivor o'simliklarni qayta ishlash yoki ko'kalamzalar ishlashtirish bo'yicha yo'nalishlarda Yaponiya bilan juda faol hamkorlik olib bormoqdamiz va kelajakka ham rejalarni belgilab olganmiz. Bundan tashqari, muhtaram prezidentimiz Birlashgan Millatlar Tashkilotining bosh assambleyasida trustvoy fond tashkil qilishi bir
taklif bergandilar va shu borada hozir Yaponiya bilan ishlayapmiz. Bu Yaponiyani shu trust fond faoliyatida qatnashishi, o'z ulushi bo'lishini ta'minlashga faol harakat qilyapmiz. Qoraqalpog'istonning bir muhim muammolaridan biri bu yer sho'rlanishi va shu yo'nalishda ham bir Tokioning qishloq xo'jaligi universiteti bilan birgalikda 2.7 million dollar qiymatlik loyihani rejalashtirib qo'yganmiz. Hozir ish olib boramiz. Taklif etilayotgan loyihalarni kuzatar ekansiz, ularning aksariyati Qoraqalpoq iqlimi va sharoitidan kelib chiqqan va g'oyat samarador ekanligiga amin bo'lasiz. Jumladan, Taxiatosh tumanida Makka Jo'xori kraxmalidan yarim tayyor farmatsevtika mahsulotlarini ishlab chiqarish rejalashtirilmoqda. Shuningdek, qamish poyasidan qurilish uchun zarur bo'lgan DSP, laminat, fanera kabi mahsulotlar ishlab chiqarishga ham e'tibor kuchaygan. Davlatimiz rahbari topshirig'ining natijasi o'laroq hududda qurilish materiallari ishlab chiqarishga qaratilgan 68 ta loyiha, ya'ni 3000 dan ziyod ishchi o'rniga ega korxonalar ish boshladi. Odamlar prezident nima uchun bu yerga kelganini bilishi kerak, dedi davlatimiz rahbari. Xususan, qishloq xo'jaligini bundan-da rivojlantirish bo'yicha aniq ko'rsatmalar berdi. Qo'ng'irot tumani Qoraqalpog'iston markazidan qariyb 100 km masofa uzoqlikda joylashgan ushbu hudud ham so'nggi yillarda obodlikka yuz tutmoqda. Bu yerda amalga oshirilayotgan yangilanish va o'zgarishlar avvalo odamlarning turmush hayotida, qolaversa ijtimoiy soha taraqqiyotida aks etyapti. Navbatdagi tashrif manzili Qo'ng'irot ovul fuqarolar yig'inida joylashgan qishloq oilaviy poliklinikasi. Joriy yilda qayta rekonstruksiya qilingan qishloq tibbiy maskani ayni paytda kuniga 100 nafar bemorni qabul qilish imkoniyatiga ega. Poliklinikada umumiy amaliyot shifokori hamda tor soha mutaxassislari 3 ovul fuqarolar yig'inida istiqomat qilayotgan 12089 nafar aholiga xizmat qiladi. Bemorlarning uzog'ini yaqin qilish maqsadida bu yerga UZI, stomatologiya va boshqa jihozlar keltirilgan. Tez yordam mashinasi, ixtisoslashgan laboratoriya hamda ijtimoiy dorixona ishlab turibdi. Davlatimiz rahbari bu yerda dastlab Orol bo'yi aholisiga ko'rsatilayotgan tibbiy xizmat imkoniyati bilan tanishdi. Bu borada hududda yashovchi nogironligi bo'lgan shaxslar hamda aholining boshqa ijtimoiy ehtiyojmand qatlamlariga alohida e'tibor qaratildi. Tibbiyot xodimlari bilan kechgan muloqot davomida sohada amalga oshirilayotgan keng ko'lamli ishlar yana bir bor tilga olindi. Davlatimiz rahbari bu yerda shuningdek zamonaviy mobil oftalmologiya klinikasi imkoniyatlari bilan ham yaqindan tanishdi. Qo'ng'irot ovul fuqarolar yig'ini hududida shu paytga qadar bugungi kun talabiga javob beradigan zamonaviy tipdagi maktabgacha ta'lim muassasasi mavjud emas edi. Yaqinda foydalanishga topshirilgan Wunderkindes in Qo'ng'irot nomli mana bu muhtasham bino endilikda qishloq aholisining bu boradagi masalasiga ijobiy yechim bo'ldi. Ko'p yillar davomida foydalanilmay kelingan xaroba bino tadbirkor Dilnoz Abdullayeva tomonidan 0 xarid qiymatida olinib, uning tashabbusi bilan davlat xususiy sheriklik loyihasi asosida bunyod etildi. 100 o'rinli muassasada kichkintoylar uchun yaratilgan sharoit va qulayliklar, tarbiyachilar uchun joriy etilgan o'quv uslubi qo'llanmalar, umuman olganda barcha jarayon namunali yo'lga qo'yilgan. Rus va ingliz tillari bo'yicha fan to'garaklarining joriy etilganligi esa kelgusida qishloq farzandlarining haqiqiy ma'noda vunderkind bo'lishi uchun zamin yaratadi. Prezident Shavkat Mirziyoyev muassasa sharoitlari bilan tanishishi barobarida jajji tarbiyalanuvchilar bilan muloqotda bo'ldi. Soha mutasaddilari bilan suhbat chog'ida viloyatda maktabgacha ta'lim tizimining bugungi holati hamda sohani yanada rivojlantirish bo'yicha ishlab chiqilgan takliflarga e'tibor qaratildi. Prezidentimiz davlat muassasalari bilan bir qatorda mana shu kabi xususiy bog'chalarni ham ko'paytirish orqali kelgusida hudud bolalarini 100% qamrab olish kerakligini qayd etdi. Ularda birinchi navbatda ma'naviy ma'rifiy tarbiya, til o'rganish, nutq madaniyati, jismoniy sog'lomlashtirish kabi jihatlar alohida e'tiborda bo'lmog'i zarur. Chunki farzand ularimizning ertangi kamoloti uchun barchamiz mas'ulmiz, dedi Shavkat Mirziyoyev. Tarbiya jarayoni oddiy, turli uslubdagi o'yinlardan foydalangan holda olib borilsinki, bolalar ularni tezda o'zlashtirsin.